5, 6, 7, 8, 9. Navoiyda 1 emas, 2 emas, 3 emas, naqd 29 bosh qo'yni Damas avtomashinasida sayr qildirishga uringan haydovchi aniqlandi. 29, mana 29 ta qo'y bor Damasda. Karmona tumani Paxtobod mahallasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan jinoyatchilikka qarshi kurash, huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish yuzasidan xodimlarga tegishli topshiriqlar berilib, kinologiya patrul post xizmati yo'l patrul xizmat xodimlari hamkorligida nazorat reyd tadbirlari boshlab yuborildi. Albatta, qonuniy ishga qo'l urmagan kishi har qanday blokpostga bexavotir yaqinlashadi. Biroq Buxoro viloyatiga tegishli davlat raqam belgili Damas rusumli transport vositasi haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash haqidagi ishorasini ko'rishi bilanoq sekinlashish o'rniga otni qamchilab qoldi. Nima olib kelyapsiz, to'xtamaysiz? Kuzatib borilgan transport vositasi haydovchisi begona xonadon hovli darvozasidan kirib to'xtaganidan so'nggina uning shaxsiga to'liq aniqlik kiritildi. Aslo jidvonlik fuqaro va yo'lovchi o'zini shunday oqlashga urindi. Uyim bor, dokumentim bor-ku. Qay dokumenting bor ekan, to'xtasang bo'lmaydi, shuncha joydan qochib kelyapsan jura. Aniqlanishicha, ular hech qanday hujjatsiz avtomashinani boshqarib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan qoida buzarga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Demakki, har birimiz harakat xavfsizligi madaniyatiga yuk va yo'lovchi tashish qoidalariga to'liq rioya qilishimiz shart va zarur. Bu kun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.